های بله های یمشاق راق اخر بله کو ها های بله آبا که دمدمدن یه بزنگ اره بچه ده ایلنب که میسم مه ها زمرشه آزر منه دبدلسن چه زمان هوا ترامه برکله Agar o'g'lingizni eslarman ko'rishni istasangiz, bizga eng zo'r semetrikosementdan 40 tonna olib berishingiz kerak bo'ladi. 40 tonna ko'p emasmi? Ahmoq, bu rekosementda bir kunda 3000 tonnagacha sement ishlab chiqariladi. Rekosement nomer adilligini bilaman, lekin bu zumrashiga kim ham 40 tonna sement olib berardi? 20 tonna deyaqon. Yaxshi. O, javob keldi. Hurmatli o'g'irovchilar, agar o'g'limni qaytarib olishimni istasangiz, menga rekosementdan ham sifatliroq sement topib berishingiz kerak. Rekosementdan sifatli sement? Sen bu zumrashani qayerdan ham o'g'irladik, endi buni qanaqa qilib qaytaramiz? Axir rekosementdan sifatlisi yo'q-ku! Rekosement ishonchli tanlov.